Hayotimni mazmuni, mani qirolicham. Qirolim, bu farzandimiz bizga baxt olib keldi. Birgamiz endi. Farzandimizni birga katta qilamiz. Hali to'ylarini qilamiz. Bir umr man sani yoningda bo'laman. Unisini o'ylama. Suvga boraylik. Jon, man gapimda turdim. Sevishimni isbotladim. Endi sen menga спортивный, anu zo'r inomarka olib berasan. Ha? Jonimni so'ragin. Hamma topganim saniki. Man roziman. Model ekan u. Kendall Jenner. Uni qarayu. Kendallchamni qaranglar. Menga gapirdingmi? Mm. Yo'q, yo'q, rasm ko'ryotgandim. To'yimiz rasmmi? Ha, to'yimizning rasmlari. Krasavchik Joniyim bor, a, sapucham. Man kecha shunaqa baxtli edim. Bunaqa go'zal, nafosatli, chiroyli kelin bo'laman deb o'ylamagandim.